Yeah.
Tortishganlarning Saidjon va Feruza oylarning baxtlarini mat etdik, ularga yaxshi so'zlarni so'zladik, o'ynab kuldik. Qolaversa, davramizdagi ajoyib o'g'lim kelajagimizning mevasi bo'lmiş Jamshidjonning ham haqiga ko'pdan-ko'p yaxshi niyatlarni, tilaklarni bildirdik ana shu xonadonga qadam o'zlarining qadamlarini tashrif buyurgan mehmonlarimiz ishtirokida. Endigina faqat ruxsat berasizlar, yana kelin-kuyovlarga va o'sha Jamshidjonga yaxshi tilaklarni aytishgan. Avvalambor Hayitjonning sevib, ardoqlab, yaxshi ko'rib, o'sib, o'stirib, ulg'aytirayotgan o'g'li Jamshidjonga sog'lik, salomatlik tilaymiz va o'zining otasi kabi ajoyib shuruq yigit bo'lishiga shartdan katta tilakdosh bildiramiz. Qolaversa endi kelin bilan kuyovimizga
hammaga notanish bo'lgan, hech kim hech qachon eshitmagan o'sha tilaklarimiz yana kelin bilan kavlarga. Yana Sayidjon va Feruzaning zaksi bukun. Katta kichik mashinalar taksi bukun. Import tufli itkichalar uyda qolib, kelin poshsha kiyadilar maxsi bukun. Feruza ham singlim qizim deganga emas, mana bizning Sayidjonga shaxsiy bukun. Ikkovga ikki etak farzand tilab, alyor aytar shoir hamda baxshi bukun. Qilgan kelinchayingiz idli bo'lsin, shiddi bo'lsin. Zulfiya opa, Meloy aka, sizlarga ham ushbu kecha qutlug' bo'lsin. Bir umrga shodon ursin ushbu jufrak, baxtli yoshlar to'ylaringiz bo'lsin muborak. Bu xonada bir farzand 2 yoshning boshi 1 bo'ldi. Shunday qilib qarasak, soat ham qariyb 11 bo'ldi. Mehmonjonlar, sizlarning qarsaklaringiz bilan, san'atkorlarning to'ylar muborak qo'shig'i bilan 2 yoshni o'z go'shangasiga kuzatsak-u, bizlar 2 yoshning baxti uchun bugungi nikoh kechamiz taromlarini tong otguncha davom ettirsak. Yangajonlar, keltiringiz boshlar uzra gulgun palakni, Sayidjoncha uyga yetsin Feruzadek go'zal malakni. Qana san'atkorlar, navbatni sizlarga berar ekanmiz. To'ylar muborak qo'shig'ini siz tanishtiring, qo'sh qarsangni biz cholalik, baxtli hayot topib turmushda kelin bilan kelsin. Ulu zamlar, to'xtatma, to'xtama. Oh, my God.
Kile yaptı mı sen burada? Çakır bulmasa. Ha, tiz çakır. Ki baka. E çapağının kanı seni. Bana çapağın sandıkta. Kanı, oğlum baka. Şu kapı, o ki, ki yoktu. Ya kıymadı mı? Bozu ki yazdın mı bu? E çapağın yok oldu gene. Bana çapağın. Kapağı yan var mı ya? Bana. Ha, kapağın. Vay, Bu insan görsün ağlamadan. O alıcı bu kızlar yine kupaya yürüyünler.